Assalomu alaykum hammaga. IT Park o'quv markaziga xush kelibsiz. IT Park o'quv markazi haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Bizning IT Park o'quv markazimizda kompyuter savodxonligi, web dizayn, front-end, back-end, ingliz tili kurslarimiz mavjud. Qulay va zamonaviy joy izlayotgan bo'lsangiz, bizning coworking zonamiz sizning eng yaxshi tanlovingiz bo'ladi. Ko'rib turganingiz bizning coworking zonamiz. Bu yerda siz uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Yuqori tezlikdagi internet, keng stol stullar, tinch muhit, issiq choy va kofe, doimiy elektr energiyasi va konditsioner. Kelingizlar, birgalikda o'quv jarayoni bilan tanishamiz. Bu yerda esa kompyuter savodxonligi hamda front-end darslari bo'lib o'tmoqda. Lokatsiyamizni qisqacha tushuntiraman. Atlas korzinkaning yonida IT Park o'quv markazimiz joylashgan. Agar kurslarimizga yozilmoqchi bo'lsangiz, pastdagi nomerlarga murojaat qilasizlar.